Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun mana ma'ruza ikkinchi, ya'niki ikkinchi mavsum uchun 20-chi mavzu hisoblanadi. Mexatronikada ishlatiladigan holat va tezlik datchiklari birinchi qism mavzusiga to'xtalar ekanmiz. Rejaga asosan ikkita reja berilgan. Bular datchiklarning texnik xususiyatlari, ikkinchisi mexatronikada ishlatiladigan holat va tezlik datchiklari haqida gaplashar ekanmiz. Datchikning texnik xususiyatlari bu datchikning o'zgartirish funksiyasi. Bu kirish parametrlarini qiymatini chiqish signalining qiymatiga mutanosibligi hisoblanadi. Yoki bu xususiyat datchikning statik tasnomasi deyiladi. Ya'ni chiqish kattaligini kirish kattaligiga bog'liqligi hisoblanadi. Demak, datchikning statik tasnomasi mana shu quyidagi grafikdan ko'rishingiz mumkin. Buni mana siljishi haqidagi ma'lumotlar va o'zgarishi haqida keltirilgan. Sezilarli koeffitsientini aniqlash uchun quyidagi formula orqali hisoblanadi. Mana bu formula orqali. Keyingi slaydimizda demak, datchikning sezgirligi bu kirish parametrini qiymati bir birlikda o'zgarganda chiqish signali qancha o'zgarish ko'rsatuvchi qiymat hisoblanadi. Masalan, termopara uchun sezilarli birligi millivolt taqsim kelvin. Ya'niki harorat 1 gradus kelvinda o'zgarganda chiqish signali 1 millivoltga o'zgaradi degan ma'noni anglatadi. Datchikning o'lchash imkoniyati bu datchikning o'lchash chegarasi yoki diapazoni hisoblanadi. O'lchashning quyi va yuqori chegaralari mavjud, ya'ni 0 dan bir qancha nimagacha diapazonda bo'lishi mumkin. Masalan, mana multimetrni o'zgaruvchan toki, demak 20 milliamperdan 20 ampergacha bo'lishi mumkin. Mana shu aniqlikda o'lchaydi degan ma'noda, demak, izoh berishimiz mumkin. Datchikning aniqligi bu datchik necha foiz aniqlikda ishlay olishi tushuniladi. Datchikning absolyut xatoligi degan tushuncha mavjud. Datchikning chiqish signali haqiqiy va uning hisoblangan qiymatlarining farqi hisoblanadi va mana shu quyidagi formula orqali demak hisoblanadi. Datchikning nisbiy xatoligi esa demak farqning demak haqiqiyga nisbatining foizda ko'rinishi demak belgilangan. Datchikning dinamik tasnifnomasi bu chiqish signalining vaqt mobaynida o'zgarishini xarakterlaydi. Demak, mana datchiklarning turlari va nazorat qilinadigan kattaliklar bo'yicha qanaqa turlar mavjudligi mana bu slaydimizda tasvirlangan. Buni demak kerakli adabiyotlar va modul tizimidan fayllarni olib, demak o'zlaringizga yaxshi o'rganish uchun demak ko'rib olishlaringiz mumkin. O'zlashtirib olishingiz mumkin. Holat datchikining o'lchashning ikkita usuli mavjud. Demak, birinchi usulda datchik harakatchan obyekt bilan bog'liq biror bir qismni holat funksiyasi bo'lgan signal ishlab chiqadi. Bu signal o'zgartirish siljishini o'lchaydi. Bunday holat datchiklar absolyut datchiklar deyiladi. Bularga quyidagilar kiradi. Demak, potensiometrik datchiklar, induktiv datchiklar va sig'imli datchiklar hisoblanadi. Holat datchiklari, demak, yana ikkinchi usulida datchik har bir elementar siljishda birlik impuls hosil qiladi. Holat esa harakat yo'nalishiga qarab impulslar yig'indisini hisoblash natijasida aniqlanadi. Bunday datchiklar nisbiy datchiklar deyiladi. Bularga quyidagi datchiklar kiradi. Demak, fotoelektrik, optoelektron impulsli holat datchiklari. Potensiometrik datchiklarda nazorat qilinayotgan harakat sezgir elementiga uzatilib, uning qarshiligi hisobiga o'zgaruvchan tok o'zgarmas kuchlanishiga aylantiriladi. Demak, mana potensiometrik datchikning elektrik sxemasi mana birinchi sxemada tasvirlangan. Demak, kirish parametri va chiqish parametri va o'zgartiradigan vaqtda potensiometrik datchikning konstruktiv sxemasida mana u ko'rsatilgan. Demak, mana bu yerda nimaligi aytib o'tilib ketilgan. Demak, bularni ham sxemalarini o'rganib olishlaringiz kerak.
Mana potensiometr datchikni ishlash prinsipini ko'rsatadigan barcha ulangan sxemada, demak, aytib o'tilgan buni ham, demak, yaxshilab o'rganish olishlaringiz kerak. Ta'lim qilib chiqishingiz mumkin. Demak, potensiometr datchiklarining ko'rinishi mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Bular juda turlicha. E'tibor berib qaranglar, mana juda kichiklari ham bor, kattasi ham bor. Induktiv datchiklar, demak, kontaktsiz datchik metaldan ishlangan obyektlarni holat nazorat qilish uchun mo'ljallangan, demak, boshqa materiallardan sezgir emas. Boshqa materiallarga sezgir emas. Induktiv datchiklar texnologik jarayonni avtomatlashtirilgan boshqarish tizimlarida keng qo'llanildi. Normal ochiq va normal yopiq kontakt shaklida, demak, yasaladi. Demak, mana normal yopiq kontakt qurilmaning shunday shakliki, bunda passiv holatda ochiq kontakt, aktiv holatda yopiq kontakt bo'ladi. Normal yopiq kontakt ikkita nosimetrik holatda ega bo'lgan elektr qurilmalarni, knopka, relye va boshqalar holatini xarakterlovchi termin. Bitta holat ishchi, ikkinchisi ishchi holatda bo'lmagan hisoblanadi. Induktiv kontaktsiz datchiklarning ishlash prinsipi datchik ichida joylashgan induktiv katushka hosil qilinadi. Qiladigan magnit maydon parametrlar o'zgarishiga, demak, asoslangan hisoblanar ekan. Induktiv datchikning ishlash prinsipi, demak, datchikning aktiv zonasiga ma'lum o'lchamga ega bo'lgan metal, magnit, ferromagnit yoki atrof amorf materiallarni kiritilganda generatorning tebranish amplitudasining o'zgarishiga, demak, asoslangan hisoblanar ekan. Demak, mana o'sha sxema, mana elektromagnit tizim, generator, demodulyator, trigger va kuchaytirgich. Induktiv включателларning quyidagi asosiy qismlaridan tashkil topgan, demak, birinchisi, demak, mana haliga aytganimdek sxemada ko'rinib turibdi. Demak, mana induktiv datchikning turli konstruksiyalari ham tasvirlangan, ko'rishingiz mumkin, internetdan ham ma'lumotlarni olishingiz mumkin bu haqida, kerakli adabiyotlarni qidirib albatta. Sig'im datchiklari, demak, parametrik tipdagi o'zgartiruvchi bo'lib, unda o'lchanayotgan kattalik qiymati kondensator sig'imi o'zgarishiga, demak, o'zgartiriladi. Demak, mana sig'imni o'zgarishi hisobiga elektron sxemalari, elektrik prinsipal sxemasi ko'rsatilgan, demak, oraliq miqdordagi o'zgaruvchi chiziqlar siljish sig'im datchigi va harakatchan dielektrikli chiziqlar siljish sig'imni datchigi tasvirlangan. Sig'imni datchik ishlash prinsipi mana quyidagicha bo'lishi mumkin. Mana elektrodlar, korpus, generator, demodulyator, compound, trigger, kuchaytirgich, indikator va ulanadigan element bilan tashkil topgan bo'lar ekan. Bularni hammasini tasdiqlaydigan bo'lsak, demak, kontaktsiz sig'imli datchik quyidagicha ishlaydi. Demak, generator obyekt orasida ta'sir etuvchi elektr maydoni hosil qiladi. Demodulyator generatorning yuqori chastotasi tebranish amplitudasini o'zgarmas kuchlanish o'zgartishiga aylantirib beradi. Trigger o'lchanayotgan chiqish yoqish signalga kuch beradi va distorsiyasini hosil qiladi. Kuchaytirgich chiqish signalini kerakli qiymatgacha kuchaytirib beradi. Svetodiod indikator включатель holatini ko'rsatadi. Compound datchik ichida qattiq moddalar va suv kirishidan himoyalaydi. Korpus datchikni o'rnatish va mexanik ta'sirlardan himoya qilish uchun kerak bo'ladi. Mana shuning bilan bugungi mavzuyimiz yakunlandi. Keyingi mavzularga uchrashguncha xayr deb qolaman.